Insonmiz. Gohida dunyo keng bo'lsa-da, qalbimizga torlik qilib qoladi. Atrofdagilarga dardingizni aytasiz, tinglashadi, lekin tushunishmaydi. Maslahat berishadi, lekin darmon bo'lisha olmaydi. Chunki darmon odamlarda emas, qo'lingizni duoga ochishingizdadir. Bilasizmi, duoning eng go'zal joyi qayerda? U ijobat bo'lishidan oldin qalbingizga tushadigan g'aroyib xotirjamlikda. Siz so'rayapsiz, demak siz yolg'iz emassiz. Sizni tinglayotganiga ishonganingiz bor. Robbim shunchalar olijanobki, bandasi umid bilan qo'l ochganida uni bo'sh qaytarishdan hayo qiladi. Agar so'raganingiz berilsa, bu in'om. Agar kechiksa, bu hikmat. Agar berilmasa, bilingki, u sizni o'zingiz bilmagan bir falokatdan asradi. So'rashdan to'xtamang. Sizning imkonim qolmadi deganingiz, u zot uchun birgina bo'l degan so'z xolos. Qalbingizni bo'shating. U sizni eshityapti.